Agar sizlardan birortangiz suv ichsa, bas idish ichiga nafas olmasin. Men odatda endi yosh bolalar xuddi shunaqa suv ichadi. Nafas yetmay qoladi, suv ishyapti, og'zidan olmasdan ichiga nafas oladi. Chunki hech kim qaytarmagan bu narsani. Agar shu narsani zararligi tushuntirilsa, ota-ona e'tibor qilsa, shu odatini yo'qotadi. Biz o'zimiz-chi, o'zimiz qanaqa ichamiz? Bir chanqaganda bilasan, ko'tarasiz, tugaguncha. Yana tikka turib ichayotgan bo'ladi. Tikka turib ichayotgan bo'ladi. Imom Termiziyning rivoyatida shunday hadis bor. Abu Hurayra roziyallohu anhudan Rasululloh aytadilar: "La yashrabanna ahadun minkum qo'iman, faman nasiya falyastaqi." Tikka turib suv ichmanglar. Kim esdan chiqarib ichib qo'ygan bo'lsa, qayt qilib chiqarib olsin. Tikka turib suv ichmanglar. Kim esdan chiqarib tikka turib ichib qo'ygan bo'lsa, qayt qilib chiqarib olsin.